kim tong atganda radina billahi robban va bil islami dinan va bi muhammadin rasulan desa Alloh taologa o'sha bandani rozi qilish vojib bo'ladi. Bir odam tong chog'ida tong otishi bilan Allohni rob deb rozi bo'ldik. Radina billahi robban va bil islami dinan islomni din deb rozi bo'ldik. Muhammadni rasul deb rozi bo'ldik deb chin dildan aytyapti. Ya'ni Allohga iymon keltirganini, u zotni rob tarbiya kunanda zot ekanligi, yaratgan, o'stirgan va tutib turgan. Faqat yaratib qo'yib tashab qo'ygan emas. Odam shakliga keltirib, eshiq-yuqishni qilib qo'yib bor ketaverdigan emas. Yana tutib turgan.